benzema va kante jamoasi eronda o'ynashdan bosh tortdi xo'sh muammo nimada barcha yangi uylar bir joyda yangi uylar nuqta uz saytida al ittiod osiyo chempionlar ligasi doirasida stadionda general sulaymoniyning byusti borligi tufayli sepaxonga qarshi maydonga tushishdan bosh tortdi endi saudiya arabistoni jamoasiga mag'lubiyat yozilishi mumkin osiyo chempionlar ligasida yangi mojaro avj olyapti saudiya arabistonining tarkibida karim Benzema va Ngolo kante kabi yulduzlari bo'lgan al ittihod klubi muxlislar tribunalarga kirib bo'lganidan keyin stadiondan chiqib ketdi endi bu jamoaga nolu uch hisobidagi texnik mag'lubiyat xavf solyapti futbol bo'yicha osiyo chempionlar ligasi guruh bosqichining ikkinchi turi doirasida C guruhida sepaxon va al ittihod klublari o'yini erondagi naqshe jahon stadionida o'tkazilishi belgilangandi ammo o'yin boshlanishi arafasida siyosiy xarakterdagi muammo borligi ma'lum bo'ldi arenaga general qosim sulaymoniyning byusti o'rnatilgandi. bu esa saudiya klubini norozi qildi jamoa o'ynashdan bosh tortdi va stadiondan chiqib aeroportga ketib qoldi britaniya matbuoti yozishicha al itthod o'yindan bir kun oldin stadionda mashg'ulot o'tkazgan va sulaymoniyning byustini ko'rmasligi mumkin emasdi ayrim manbalar esa mashg'ulotlar boshqa stadionda o'tganini aytishmoqda saudiyaliklar bu yerda o'ynamoqchi emasligi haqida o'yin boshlanishiga 50 daqiqa qolgandagina xabar bergan bu vaqtga kelib naqshe jahon stadionida 60 mingga yaqin kishi to'planib ulgurgandi mehmonlar bosh murabbiyi Nuno eshpiritu Santo o'yin uchun boshlang'ich tarkibni e'lon qilgan klubning ijtimoiy tarmoqlarida esa shunday post qoldirilgandi jamoa stadionga yetib keldi Hayjonga to'la yuraklar va olovlanayotgan futbolkalarda biz maydonni zabt etish va o'z izimizni qoldirishga tayyormiz general qosim sulaymoniy saudiya arabistonida nafratga eronda esa haqiqiy qahramon sifatida izzat ikromga sazovor bo'lgan u erondagi elita harbiy bo'linma sanalgan islom inqilobi muhofizlari korpusining ko'zga ko'ringan arboblaridan edi va xorijdagi amaliyotlarni boshqargani yaqin sharqda josuslik tarmog'ini tashkil etgani bilan shuhrat qozongan hamda mintaqadagi eng katta ta'sir doirasiga ega shaxs sifatida tan olinar edi ommaviy axborot vositalari ma'lumotlariga ko'ra sulaymoniy saudiya arabistonining vashingtondagi elchixonasiga hujum uyushtirishda ham ishtirok etgan va buning uchun amerika qo'shma shtatlari uni terrorchilar ro'yxatiga kiritgan tabiiyki general saudiyaliklarni yoqtirmagan saudiyaliklar ham uni dushman sifatida ko'rgan shunday ekan al ittihodning bunday reaksiya qilishi kutilgan hol edi general sulaymoniy 2020 ming yigirmanchi yilda amerika harbiy havo kuchlari o'tkazgan amaliyot natijasida o'ldiriladi amerika harbiylari droni bag'dod xalqaro aeroportida u ketayotgan avtomobilga hujum qiladi pentagondagilarning tan olishicha sulaymoniyni o'ldirish to'g'risidagi topshiriq shaxsan o'sha vaqtdagi prezident donald tramp tomonidan berilgan tramp o'shanda sulaymoniy millionlab insonlar hayotiga zomin bo'lgani haqida gapirgandi amalda saudiya klubining eronga borishining o'zi katta voqeaga aylangandi islom inqilobi muhofizlari korpusi 2016 yilda saudiya arabistonining tehrondagi elchixonasiga hujum qilgandan beri bu mamlakat klublari eronga mehmon bo'lib bormayotgan o'zaro uchrashuvlar betaraf stadionlarda o'tkazilayotgandi. 2023 yil mart oyida xitoy vositachiligida ikki davlat o'rtasidagi munosabatlar iliqlasha boshladi sentyabr oyida esa saudiya arabistonining tarkibida Ronaldo bo'lgan an nasr klubi 7 yil ichida eron bilan chegarani kesib o'tgan ilk jamoa bo'ldi o'shanda tehronda Persepolisga qarshi o'yin ko'ngildagidek kechgan mahalliy fanatlar ichida Cristiano Ronaldo bo'lgan avtobus ortidan yugurishgandi. portugaliyalik futbolchi uchun fantastik qabul uyushtirilgan va o'yin bekor bo'lish haqida hech qanday gap bo'lmagandi ammo ikkinchi safar dilxiralik bilan tugamoqda ofk bu masala yuzasidan shunday bayonot -baya berdi dushanba oqshomida isfaxondagi naqshe jahon stadionida eronning sepaxon va saudiyaning al ittihod jamoalari o'rtasida ofk chempionlar ligasining 2023 ming yigirma uch yillar mavsumi doirasida o'tkazilishi kerak bo'lgan o'yin kutilmagan sabab tufayli bekor qilindi osiyo futbol konfederatsiyasi futbolchilar rasmiy shaxslar muxlislar va o'yindagi boshqa barcha tomonlar xavfsizligi ta'minlanishiga sodiq ekanini ta'kidlaydi agar o'yin o'tkazilmasa katta ehtimol bilan al ittihodga texnik mag'lubiyat yoziladi nol uch ammo ayni vaqtda hodisa oqibatlari bo'yicha ma'lumot yo'q masala tegishli qo'mitalar muhokamasida ko'rib chiqilishi uchun yuborildi deyilgan ofk xabarida endi tashkilot hodisani tekshirish bilan shug'ullanmoqda darvoqe sulaymoniyning byusti sepaxonning muxlislarini ham norozi qilgan tribunada yig'ilganlarning ayrimlari harbiy zobit haykali tomon turli buyumlarni uloqtirishgan ammo bu o'yin bekor qilinishi bo'yicha qarorga hech qanday ta'sir ko'rsatmagan hozircha o'yin boshqa joyda o'ynalishi yoki saudiyaliklarga texnik mag'lubiyat yozilishi borasida aniq qaror yo'q arab nashrlaridagi manbalarga ko'ra al ittihod bu muammo yuzasidan ofk delegatlariga aloqaga chiqqan rasmiylar esa o'z navbatida sepaxondan byustni olib tashlash shuningdek siyosiy mavzudagi bannerlarni yo'qotishni so'ragan eron klubi vakillari esa bunga ko'nmagan shundan keyingina mehmonlar stadiondan chiqib ketishgan karim benzema nigolo kante va Fabinho kabi yulduzlarni ko'rish uchun yig'ilgan muxlislar ham suxandonning e'lonidan keyin asta sekin stadionni tark etganlar